Nima ishi bor hozir? Ishi yo'q, a? Shunday oladi, minadan, xudo xohlasa. Qo'lingizga bering. Bularni guvohliklarida birga, xudo xohlasa. Заводской gaz ekan, пробег i qancha edi? 150 ming. Краска si qayerda bor dedingiz? 2023, 3 paysa diskalar qo'yilgan ekan, Magicar pultlari qo'yilgan ekan. Qaysi tomon? Mana shu kiringlarda краска si bor, boshqa joyda yo'q, a? Evakor poliklari bor ekan, e, чехол chalar taqilgan ekan. Nechi pul qo'yamiz aka buni? Qashqadaryoda qayerdansiz? Shaharda o'zidan, a? Aka qarang, 2022, bir tomchi краска si yo'q, 70 ming yurganini bugun 9900 qo'ydik. Endi shunga qarab ayting aka. Ikkovini o'rtasini qo'yamiz. 8900 dollar qo'yib beraman. Xudo xohlasa, bir deganda inshaalloh sotiladi. 8900 emas, 8950 dollarga bering. Bering. 2020 midi? Bo'ldi aka, sizniki ham emas, maniki ham emas, 9100 dollar. Bor baraka. Заводской gaz, a? Заводской, a? Bo'ldi, 100 so'm, ana shu oldirayotgan ham, sottirayotgan ham shu 100 so'm. Ana 9100. 200. E, 100 so'm, 100 so'm so'radim aka, 100 so'm. Barakami? Ana 9100 ga baraka bo'ldi. 9100 ga baraka qildik. Клиент ko'payib ketib qolsa, aka, tag'in labizdan qaytish yoki narxini o'zgartirib yuborish, shunaqa bo'lmasin, a? Bo'ldimi aka? Barakasini bersin aka. Bo'ldi, sog' bo'ling.